Ko'pchilik pichoq ko'tarib ko'chada. Yaqinda ham bitta holat aniqlayapmiz. İçib oladi. Juda eng ko'p jinoyatchilik, eng ko'p huquqbuzarlik ichkilik bozisi orqasidan chiqyapti. Juda ko'p ichkilik bozlik, ertasi kuni pushoymon, lekin qilib qo'yadi, qamalib ketadi. Qamalib qamoqdan chiqib kelsa, oilasi unaqa bo'ladi, buraqib bo'lib ketadi, uji bir oila barbod bo'ladi bitta jinoyat orqasidan. Bir oila barbod ketyapti. Agar huquqingizni bilmasangiz, hayotda juda ko'p qoqilasiz. Chunki ko'pchilik sizdan foydalanishga harakat qiladi. Orzu maqsadlaringizga erishishga qiynalasiz. Shuning uchun ham yurtimizda inson manfaati va hayoti har nedan ustun etib belgilangan. O'tayotgan yilimizda Vazirlar Mahkamasining jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tasdiqlash bo'yicha me'yoriy hujjati qabul qilindi. Aynan shu harakat ham so'zimizning birgina isbotidir. G'uzor tumani adliya bo'limi mas'ullari va profilaktika inspektorlari qizil toifaga tushib qolgan mahallalarga tashrif buyurishdi. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish haqida so'z yuritildi. Viloyat adliya boshqarmasi, shuningdek G'uzor tuman adliya bo'limi va tuman ichki ishlar bo'limi bilan hamkorlikda Tinchlik mahallasida huquqbuzarliklar profilaktikasi doirasida targ'ibot tadbiri bo'lib o'tdi va bu targ'ibot tadbirida O'zbekiston Respublikasining jinoyat kodeksi shuningdek firibgarlik jinoyati sodir etganda qanaqa javobgarlik chorasi qo'llanilishi yuzasidan shuningdek bundan tashqari amalda qabul qilingan qonun hujjatlari to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Hududdagi obod tinchlik mahallalari fuqarolari qatnashgan tadbir biz ham jinoyatchilikka qarshi kurashamiz deb nomlandi. Aslida eng katta fojia va muammolarning ildizlaridan biri ilimsizlikdir. Bilimsiz dunyoqarashi past bo'lish jinoyatlarga yo'l ochishi hech gap emas. Bu hayotda ko'p marotaba isbotlangan. Jinoyatchilikni oldini olish yuzasidan, ularga jinoyatchilikka yo'l qo'ymaslik yuzasidan bilmay aynan mana shu masalan ertaga bir kun deylik, men bilmadim, aynan mana jinoyat sodir etgan jinoyatini men bilmadim demaslik uchun. Va o'zi qonunchiligimizda ham mavjud, aynan qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod etmaydi. Lekin shunday bo'lsa ham, bilmasdan mana shu jinoyatni sodir etdim deyilmasligi uchun ham aynan mana shunaqa targ'ibot tadbirlarimizni qizil hududga mansub mahallalarda ko'paytiryapmiz. Shu kuni tadbirda qatnashgan xotin-qizlarga, ayollarga huquqiy madad va hayotiy muhim masalalar bo'yicha huquqiy qo'llanma deb nomlangan kitoblar tarqatildi. Maqsad ayon, o'zimiz uchun berilgan hayotda imtiyoz va vakolatlarimizdan unumli foydalanib yashash. Ana shunda tashvishlarimiz biroz bo'lsa-da kamayadi.